Rasululloh aytadilar, 7 toifa kishilar bor, 7 xil odam bor. Alloh taolo mana shu kishilarni hech qanday soya bo'lmaydigan kunda o'zining soyasi bilan yoki arshning soyasi bilan soyalantiradi. Odil boshliq. Ikkinchisi, Robbisining ibodati bilan ulg'aygan yigit. Yigitlik davrida gunoh ma'siyatdan uzoq bo'lib, ibodatda ulg'aygan yigit Allohning arshini soyasida turadigan ikkinchi odam deb aytilyapti. Uchinchi odam qalbi masjidlarga bog'langan kishi. To'rtinchisi, Alloh uchun birlashgan ikkita odam. Alloh uchun bir-birini do'st tutgan, Alloh uchun birlashgan va Alloh uchun ajrashadi. Keyingisi, chiroyli bir ayol zinoga taklif qilgan paytda men Allohdan qo'rqaman deb o'zini tiygan erkak. Keyingisi, sadaqa qilgan odamki, maxfiy qilgan, chap qo'li qilgan sadaqasini o'ng qo'liga bildirmaydigan. Keyingisi, yolg'iz qolganda.